Assalomu alaykum, obunachilar. Yana navbatdagi заказ prispimiz sotildi. Bugungi sanaga kelsak, 2025-yil 17 oktyabr kuni bu prispimizni topshiryapmiz. Bu prispimiz razmeriga keladigan bo'lsak, 1.40 2.40 bo'ldi. Bort bo'ldi, решётка si kerak dedilar, borti bilan qilib berdik. Bort 40 santimetr, taglari konteyner bo'ldi, romlari швеллер. Bu prispimizni o'zimiz Xorazm viloyati Hazorasp tumani Kavrak qishlog'idan berdik. Bu prisp ma'qul bo'ldimi? Ma'qul. Eng? Ma'qul. Ko'nglingizdagidek bo'ldimi prisp? Bo'ldi. Elektromontajini taqib berdikmi? Taqib berdingiz. Necha so'm oldingiz? 8 million 500. 8 million 500 berdik. O'zlarida парковка lari bor edi, romlari, ось lari birov to'g'ri bo'ldi. Esa tabriklayman, bu Yaxshi, rahmat. endi shamollashsa, yaxshi Yaxshi, kuningizni rahmat. ishlating. Bino справка si Yaxshi, rahmat. 10 kun ichida nomer olasiz. Ha. Esa tabriklaymiz, tezdan shamol o'tsin. Qozog'iston beradigan nomer dedingizmi? Avon Hazorasp o'zimiz nerdan? Shu telefon nomerlarga murojaat qilaverasizlar. Necha so'm beradi ekan? Yine tarator prisp risollarından birov to'rvala 15lik Lasetti balonlar bilan o'zlarida Damas парковка lar boradi, 1 tonna 600lik замок lar bilan. Imedina kuzov nomeri, imeda бирка si. Kimga shunday prisplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimiz qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Har xil turda prisplarimiz bor. 1.40 2.40 bo'ldi. Buni размер i мокрый asfalt свет. Sog' bo'lsinlar. Yana kimga shunday prisplar kerak bo'lsa, ekranda telefon nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilamiz. Biz hammamiz Xorazm viloyati Hazorasp tumani Damas zavodi yonida. Yana prispimiz ham Xorazm. Mana topshiramiz, xudo xohlasa, ertang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.